kiyimlar bilan posuдalarni olib kelsanglar bo'ldi qolgan hamma mebel texnikalar qo'yib beriladi bugungi yangi obyektimiz yuz kvadratli kvartira novostroykada joylashgan joylashgan joyi ham juda zo'r qulay lokatsiya metro maksim gorkiy buyuk ipak yo'li bo'z bozorda joylashgan новостройкada yuz kvadrat uchinchi qavatda uchta полноseнный razdelniy xona kiraverishidan boshlab hozir sizlarga video obzorini qilib beraman xonadonimizga shundoq kiraverishimizda bu yerda prixoshkamiz joylashgan va kirib kelishimiz bilan yo'lagimizdan xonalarimizga o'tiladi kirganimizda o'ng qo'limizdagi xonamiz bu bitta zalimiz joylashgan zalimizda mebellarimiz qo'yilgan qo'yib beriladigan narsa konditsioner va bu yoqda televizorimiz qo'yib beriladi bu videoni ko'rib ko'rayotganinglarda уже kvartirani ko'rgani kelsanglar tayyor bo'ladi keyingi xonamiz shundoq kirib kelishimiz bilan xonadonimizga chap qo'limizda oshxonamiz joylashgan bitta katta oshxonamiz bu yerda mebel texnika холодiльник posuda yuvish mashinasi pech, gazoviy plita, avtonomnaya отопительная sistema, ya'ni bu xonadonimiz новоstroйkada bo'lgani sababli xohlagan paytingiz siz yoqib отопления xohlagan paytingiz o'chirsangiz bo'ladi shu yerda stol stul qo'yib beriladi bu bo'lsa ko'rayotganingizdek bitta katta oshxonamiz bo'ldi va xonadonimizga kirganimizda keyingi xonamiz bo'lsa bu bolalar uchun mo'ljallangan langan yotoqxonamiz bu yotoqxonamizda ham o'zini bolalar uchun mebellari qo'yib beriladi keyingi xonamiz bo'lsa bu общий sanuузелiz o'zini ichida duheваяsi bilan har bitta kvartiralarda ko'rermaydigan bu xonamiz прачечная komнаtamiz prachkamiz joylashgan keyingi xonamiz bo'lsa ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu yotoqxonamizni o'zini ichida sanузел bilan bu yerda o'zini ichida saнузелi qilingan vannasi bilan va ko'rayotganinglardek uchta razdelniy xonamiz ikkita санузеl mana bu yerda ham o'zi bitta санузел jakuzisi bilan qilib yuborih kerak edi mayli prachka qilishibdi bitta o'rtada prachkamiz bo'ldi hozir endi man sizlarga dvorimizni qisqa video obzorini ko'rsatib o'taman dvorga moshina kirmasa zo'rda yosh bolalarni qo'yib yuborasizlar детский площадкаda o'zligicha o'ynab yuraverishadi xavotir olmaysizlar ko'p moshina kirib chiqadiyu deb bu yerda mana подземный parковкаmi xuddi shu kvartiramiz o'zi uchun prikrepit qilingan bitta moshina qo'yishga parkovkasi bor zo'r shundaq moshinani qo'ydingiz liftdan kvartirangizga chiqib ketaverasiz dvorimizga moshina kirmaydigan qilingan chunki minus uch podzemniy parkovkamiz bor kvartiramizga o'sha aytib o'tganimizdek hamma kvartiraga parkovkalar berilgan ko'rib ko'rayotganinglardek o'rtada detskiy площадка mana mana shunaqa chiroyli kupollarimz turibdi bu obyekt sotilyapti biza reklama qilib berdik joyi egalarini telefon raqamini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz